Assalomu alaykum. Chimyon us kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizga kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringizga kun xayrli bo'lsin, hafta kuniga. Shanba, 27 aprel 2020, 4-chi yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani, Nurafshon mahallasidamiz, Qumtepa chorva bozorining yonida. Birodarlar, sotilayotgan 3 bosh g'unajin, Rossiyskiy poroda, Simmental poroda, Golden Pris, 3 xil. Shu g'unajinlarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyangiz, fikrlaringiz bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizda o'ng tomonda turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz ko'rsatgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Assortiment qilib bir uchovnali qiziqishga boqaman deganlarga bitta joyga olsalaring uchalasini. Baraka topasiz. Baraka ham topasiz, orzon ham beradi xudo xolasa. Novoselar ko'rsatyapti, novoselar. Akmal aka qaydan chiqdi? Simmentallarni. Hatto novoselar bor ekan, qaranglar. Necha oylik bular? Pachkalari bor, simmentallar. Ha, konkret ekan. Qachon? 2 oylik novoselar, cho'lasi ham. Mana o'rtadagi, ha? Qayda Akmal aka bitta kirib qo'ydi. Aka, orqalarni ko'rsataylik. Sotaveramiz, ha? Ha, sotaveramiz. Sotaveramiz, orqalarni tirsanglar ko'ringlar, tirsanglarini. Bo'ldi. Akmal aka, sal 8-ga qimlating. Mana tirsanglarni ko'ringlar. Mana jonivorni qarang. Ya qarachi, shox chiqarib qolibdi o'zgina. Novostik formas. Arqalarni deya qilan ko'rsatsangiz zo'r bo'ladi-da Akmal aka. Tirsanglari baquvvat. Mana shu ikkalasi toza sementalangan. Mana u gibrid ekan. Gibrid. Ha? Qanaqa? Rossiyskiy semental. Qo'shing Akmal aka, qo'choring Akmal aka. Qo'choy, mana orqalarni ko'rsatamiz-da, endi tashqa qarab yursin. Ha. Uch, qo'yib qo'yinglar, ha. Kelib ko'rib olasizlar, videoda katta kichik ko'rinayotgan bo'lsa, narxni aytib ketaveramiz, aytilgan narx muhim emas. Bu ham uchalasi bir joyga bo'lsa, ordan berasan-a, Shohruxa? Kelishtirib beraman. Hush. Ochay mana atta Akmal aka. O'zim sekin hadi, ochay mana atta kirib oling. Ochalasizmi? O'zim sekin kirib, cha ko'rsatib qo'ying. Yuringlar, chanaqa polvonlar. Ha. Ani, ha, ani. Kan kerak. Sut beryapsizlarmi? Shor hakebeydi, sutdan yemadi. Yemayaptimi? Bersiz yemoradi. Bo'laveradi. Qo'shsiz molga qo'shib qo'ysiz ham yemoradi. Ha, shor hakebe bilan silos, mayin silos, silos yeyapti. Sut bersiz, sutdan yemoradi bular. Yaxshi ko'rsa emas, nech bildan bular? Kam bor qilayotasiz, so'ralay xo'p. Kelishtirib beramiz, aka, telefon qilishyapsiz-ku. Narxni bilmaymizmi? Kelishtirib beramiz. Qiziqqani, ha? Real. Telefon qilishyapsiz, kelishyapsiz. Yaxshilab ko'rsatmoq kerak. Aha. Telefon qilsa kelishilgan bo'ladi. Telefonda kelishyapsiz. Dastlabki bitta ham bo'laveradi dastlab. Bir dona yo'q. Kelib olib ketaveradi bir dona o'zi. Qayerga do? Qayerga do? Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Uchovini olgan. Uchovini. Uchalasini olganga birodarlar vodiy bo'ylab dastlabkaga qilib berishar ekan. Yaxshilab ko'rib oling, mana gibrid ekan, ancha bir simmetral gazni berib qarar ekan. Ketdik. To'g'rimi Akmal aka? Ha. Ketdik. Endi g'unajinlarda Akmal aka, mana golishdan tushay. Shohruh simmental tushasin. Ular o'zaga bitta ochiqlari bu qator ayaq qo'yib ko'rsatdim. G'unajinlarning 3 xil sorti mana. Simmental so'ragan simmental. G'unajin golishdan degan. Golishdan bor, rossiyskiy. Rossiyskiy, rossiyskiy. Yerini. Bo'g'azmi bu? Bo'g'azmi bu? Yo'q, yo'q. Shohruh. Sigir olsa ham 4 sigir bo'ladi. O'sha ovoli. Sigir ko'rsatdim, ko'rdim, bundaychi. Mana. Yerilar qarang. Rosa teri sigir bo'lar ekan-a. Bemor. Ketdik. Olib chiqaylikchi bo'lmasa simmentalni, cho'lasini baravar olib chiqaveramizmi? Ha, bu qator 2 olib chiqdik. Ketdik. Xo'p, mana sigir bo'lasizmi, g'unajimmi? G'unaj. Nechta suti bor? 15 ta suti bor. Qancha? 15 ta. Nechinchi bo'lasin? Shohroq 3-chi bo'lasin. Xullas 12 ta 13 ta shuni yo'lda beriladi. Bo'ylari bir 20 25 plus minus. Mana bo'lasin. Nechi kilo bo'ldi? Bo'lasi bo'ldi. Nechi bo'lmo Shohroq bu? Sigir. 17 bilan kam bor. 12 13. Akmal aka torting. Akmal aka. G'unajinni qarang. Tortillaganini. 100% desimizda. Mana uni qarang. Sotmaymizmi buni? Mana qarang. Mashallah. Mashaqa u ketadimi o'rni?
Bilmeydi kamera da kanak onu yaptı bilmeyiz. 800 kilo 900 kilo bu sekeri. Bana konu edin. Heden şahar hocam. Tortin. Hop hırmalı buradalı bana. Taş karı kapçı kovaldı. Ayaklarını, tüyalarını, hırlas yeninlerini. Kurul orasılar. Bunu niye çöyledin bu lan? Aysa. 6 ay şu 7 ay. 8 ay oldu. Şunu yöyledi ha. 6 aydan 8 ay kadar. 3 gün soğuk kalacak. Bu oldu etti mi videoda boş. Bana kulağından bile dedik ona kulağını hem kuruyla. Kulağını hem katta katta. Holos al takası yok ki holos. Doğru mu? Bolta. 100 vazı simental. Bu bir 20 15 plus minus. Bitta bitta sekin sekin katta bugün sarı sigir qilaman deganlarga bitta bitta ham sotilaveradi. Nech plus simental? 40 millionga sigirni olishyapti. Undan noldan sigir qilsa o'zi aka. Yetaradi. Ha. Noldan. Nech bo'ldi? Yuklab aytamiz. Simental. O'ziga 12. 12 million kami bor. Kami bor-a? Beraman. Kelishiladi. O'ziga dastavka bor-a? Ya dastavka yo'q hozir. Uni o'ziga kelishilgan holda qilib beraveramiz, lekin biz bir dona misol olib ketadigan bo'lsa qanday qilib beraman? Bo'pti, o'rtada kelishamizmi? Kelishilgan holatda olib o'tirib beraman. 5 tashin chiqin. Tirs. 12,5 million kami bor. Yaxshi, zo'r bo'ldi mulek. Buchi bu qoravoyga nech bilet aldi? Qoravoyga 10 million so'm chekan bor. 10 million kami bor. Bu bo'lishdan o'nadi. Ko'rsang nech bor? Bugun 13 million chekanmi bu? Bugun 12. Ko'ringlar, u juplar bor. 12 million kam. O, simentarga juplar. Uchovini bitta sotarman, olaman desa mana. Xudo xolasi, juplar. Uchovini qayerga, uchovini qayerga deb dastlabki? Uchovsini olgan Toshkentga. Uchalasi bir joyga bo'lsa Toshkentga do'ra? Toshkentga chaqib beraman. Hamali eksperiment deydimi, nima deydi? O'shnaqaga olsalaring zo'r bo'lardi. Bitta Rossiyskiy, bitta Golishda, bitta simentar. Akmal aka, akkam, shu Akmal aka. Bo'laveradi birodarlar. 12 million, 12 million, 12 million, 10 million kam bor holatiga qarab savdolashaverasizlar. Ichkaridan ovozlar ham esdan chiqmasin. Ular ham jupiga bo'lsa, ular ham arzon ketadi, xudo xolasa. Nomerda aytingchi, nomerda? 99. Aha. 516 62 79 telefon qilaverasizlar. Uchalasiga dastavka bor, bitta bittaga kelib o'zlaringiz savdolashib olib ketaverasiz. Kelib ko'raverasiz. Bo'laveradi. Endi buni bitta narsasi. Buni bitta narsasi akalar yemasa ichmasa qatarib olaveradi deymiz-u. Yemasa ichmasa bu et bo'lmaydi. To'g'rimi? Yemishmasa buna holatda to'pa to'g'ri. Buna semiz ham bo'lmaydi-da. Bo'laverdi, ketdik. Shoshilaverasizlar, hurmatli birodarlar, simental onajim. Golishten, Rossiyskiy porodada yaxshi bo'ldi. Videolarimizda shuni ketdik, qana qo'ramiz. Videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa ma'zur tuting. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Xudo xolasa birinchi ashi simental ketadi-yu.